Ajab tovur ekanda bu dunyoning ishlari. Bahor qaytib kuzda kelgan yurtimizga qishlari. Navbat kutmas ekanda qari qolib yoshlari. Ota o'g'ilga, o'g'il otaga, ona qizga, qiz onaga, oxir bir kun mehmon. Navbat kutmas ekanda qari qolib yoshlari. Ota o'g'ilga, o'g'il otaga, ona qizga, qiz onaga, oxir bir kun mehmondir. Mehmondir mehmon, mehmondir mehmon. Ota o'g'ilga, o'g'il otaga, ona qizga, qiz onaga, oxir bir kun mehmondir. Mehmondir mehmon, mehmondir mehmon. Men bolamga, bolam menga, mening bolam bolasiga, oxir bir kun mehmondir. Bu dunyo bir mehmonxona, dunyo mehmon kutadi. Mehmonlarim biri kelsa, biri qaytib ketadi. Allohning eshigidan shohga teng o'tadi. Shoh gadoga, gado shohga, taxt sultonga, sulton taxtga, oxir bir kun mehmondir. Allohning eshigidan shoh gado teng o'tadi. Shoh gadoga, gado shohga, taxt sultonga, sulton taxtga, oxir bir kun mehmondir. Mehmondir mehmon, mehmondir mehmon. Ota o'g'ilga, o'g'il otaga, ona qizga, qiz onaga, oxir bir kun mehmondir. Mehmondir mehmon, mehmondir mehmon. Men bolamga, bolam menga, mening bolam bolasiga, oxir bir kun mehmondir. Aytaversam aytar gapim aslo ado bo'lmaydi. Bobom o'tdi, onam o'tdi, eslasam dil yig'laydi. Bu dunyoda mehmonligim bolajonim bilmaydi.